Endi quyidagi misollarni ko'ramiz. Birinchisi. Agar ushbu tenglamalar umumiy ildizga ega bo'lsa, u holda A ni toping. Va bizga mana bu ikkita tenglama umumiy ildizga ega ekani berilgan. Va kelinglar shu umumiy ildizni biz x1 bilan belgilaydik. Demak, x1 soni har ikkala tenglamani qanoatlantiradi. U holda x1 0 ga teng emas. Nima uchun? Agar x o'rniga 0 qo'ysak, minus 2 teng 0 noto'g'ri tenglik hosil bo'ladi. Demak, x1 0 ga teng emas. Kelinglar birinchi tenglamani x1 ga ko'paytiraylik. Nima uchun x1 ga ko'paytiramiz? Agar x1 ga ko'paytirsak, mana bu yerda x1 kub hosil bo'ladi. Mana bu ifoda. Bu yerda a x1 kvadrat hosil bo'ladi. Ya'ni mana bu ifoda hosil bo'ladi. Shuning uchun birinchi tenglamani x1 ga ko'paytiramiz. Bu holda x1 ning kubi plus a x1 kvadrat minus 2x1 teng 0 tenglamani hosil qilamiz. İkinci tenglamani o'zini yozamiz. Yani birinchi tenglamadan ikkinchisini ayiramiz. Bu holda x1 ning kubi x1 ning kubi 0 bo'lib ketadi, mana bu ham 0 bo'lib ketadi. Va minus 2x1 minus minus 2 plus 2 teng 0 ekanini hosil qilamiz. Bundan biz x1 teng 1 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib, demak, agar ular umumiy ildizga ega bo'lsa, x1 umumiy ildizi bo'lsa, bu holda x1 1 ga teng ekan. Ya'ni x1 ni ixtiyoriy tenglamaga olib borib qo'yamiz. Masalan, birinchi tenglamaga olib borib qo'yaylik. U holda 1 ning kvadrati, ya'ni x1 1 ga teng, 1 ning kvadrati 1. A ko'paytiruv 1 a minus 2 teng 0. 1 minus 2 minus 1 bo'ladi. O'ng tomonga o'tkizsak, a teng 1 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib, bu tenglamalar umumiy ildizga ega bo'lsa, a 1 ga teng ekan. Javob 1. Ondan battagi tenglamaga, nima misolga o'tamiz. Agar mana bu ifoda to'la kvadrat ekani ma'lum bo'lsa, u holda m ni toping. Va misolni ichamiz. Mana bu ifodani biz quyidagicha yozamiz. Mana bu ikkita ifodani x plus a, x plus a ni x plus b ga ko'paytiramiz. Qavslarni ochamiz. X ni esa mana bu qavsning ichiga ko'paytiramiz. Va x ni bu qavsning ichiga ko'paytirsak, bu holda x ni x ga ko'paytirsak x kvadrat plus a plus b x hosil bo'ladi. Va endi mana bu ikkita ifodani ko'paytiramiz. X ko'paytirib x x kvadrat. Bu yerda bx, bu yerda ax. Demak a plus b x bo'ladi. A ko'paytirib b. Demak plus a b. Plus 4m kvadrat. Endi kelinglar mana bu kvadrat qavsini ichidagi ifodani t bilan belgilaylik. Hozir mana bu yerda ham xuddi shu ifoda turibdi. Mana bu ifoda ham t ga teng bo'ladi. U holda bu ifodani ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. T ko'paytiruv t plus ab. Plus 4m kvadrat. Yana qavsni ochamiz. T kvadrat plus ab ko'paytiruv t plus 4m kvadrat. Mana kvadrat 3 xatni hosil qildik. T ga nisbatan mana kvadrat 3 xat. Qachon bu kvadrat 3 xat to'la kvadrat bo'ladi? To'la kvadrat bo'lishi uchun uni diskriminanti 0 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni diskriminant teng t oldidagi koeffitsiyentning kvadrati ab kvadrat minus 4 ko'paytiruv 4m kvadrat teng 0 bo'lishi kerak. Bu tenglikdan biz m ni topamiz. Mana m ni topish kerak. Biz m ni bu tenglikdan topamiz. Va buni o'ng tomonga o'tkazib, uni 4 ko'paytiruv 4 16 bo'ladi. 16 ga bo'lib beramiz. Bu holda m kvadrat teng ab kvadrat taqsim 16 ekanini hosil qilamiz. Bundan ildiz chiqaradigan bo'lsak, u holda m teng
AB taksim 4 ve M teng minus AB taksim 4 ekan mı hasıl kılalımız. Şunu da kılıp M'nin kıymetleri AB taksim 4 ve minus AB taksim 4 ekan.